Qonunning 6-chi moddasi ko'chmas mulkka nisbatan huquqni e'tirof etish ishlarini tashkil etish bo'yicha tuman shahar komissiyalari tomonidan yer uchastkasiga bo'lgan ijara huquqini hamda unda qurilgan binolar va inshootlarga bo'lgan mulk huquqini e'tirof etish asoslari. Bu bir qismdan iborat. Buni ham to'liq o'qib o'tamiz. Ko'chmas mulkka nisbatan huquqni e'tirof ishlarini tashkil etish bo'yicha tuman shahar komissiyalari o'zboshimchalik bilan qurilgan yakka tartibdagi uy-joyga bo'lgan mulk huquqini bir martalik umumdavlat aksiyasi doirasida e'tirof etish mumkin deb topgan yoki e'tirof etishini rad etgan yoxud bir martalik umumdavlat aksiyasining muddati o'tganligi munosabati bilan arizalarning ko'rib chiqilishi yakuniga yetmagan hollarda o'zboshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkasiga bo'lgan ijara huquqini va unda qurilgan binolar inshootlarga bo'lgan mulk huquqini e'tirof etish ushbu qonunning 4-chi moddasida belgilangan asoslarga ko'ra amalga oshiriladi. Ya'ni ushbu modda aholimiz, fuqarolarimiz yaxshi biladigan bir martalik aksiya jarayonida qandaydir sababga ko'ra oxiriga yakuniga yetkazilmagan holatlar mavjud bo'lgan. O'sha holatlarga tatbiq etiladi. Shuningdek, o'sha jarayonda muddati aksiyaning muddati o'tib ketganligi munosabati bilan rad etilgan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni o'sha vaqtda rad etilgan holat bo'lsa ham yoki muddati o'tib ketganligi sababli yakuniga yetmagan holat bo'lsa ham ushbu qonun bilan yana ko'rib chiqish imkoni yaratilgan. Ana endi buni nimalarga e'tibor berish kerak degan jihati qonunda ko'rsatilyapti. Qonunning 4-chi moddasida belgilangan asoslarga ko'ra amalga oshiriladi. Ya'ni buning uchun 4-chi modda tushuntirilgan holatga murojaat qilib, o'sha yerda aniq asoslarini ko'rib olishimiz mumkin. Va qo'shimcha ravishda ushbu moddaga xuddi yuqorida aytib o'tganimizdek, 12-moddaning qo'shimcha shartlari ham talab etiladi.